la titrashsa balki sizni bo'g'ib irodangizni yolvorasan kichib bo'lmaydi pasir deb yubormoqda. Sen tul yostiging u faqat yashashga qodir tabiat balki baxt bekasi atagan kishi ruh ham istamas xazoning bevaqt bilsang daraxtni sindirar bo'ron nihol bo'lsa yana ukilar qirab balki yo'q dalalar andisha gumon baxtga haqiqiy yetar diling yaralar yarim taqdir go'yo siniq ko'zgumiz baxt berganda bekamlikdir balki bu hamma zirqirab baxt berar diling bir qarab